Assalomu alaykum China Motors muxlislari, podpischiklari. Umuman olganda bizning mijozlarimiz nimaga mijozlarimiz deyapmiz? Chunki bizga faqat mijozlardan savollarning bir 90% bemalol aytib bilaman. Hozirgi paytda gruzoylar bilan shug'ullanyapmiz. Shuni ham bir 100% savol faqat bitta. Xariddan oldin ham qilinadigan savol faqat bitta. Sotayotgan mashinalar zapchasi bormi, yo'qmi deb. Bor deb aytamiz, shunga qaror qildik. Bugun sizlarga shuni ko'rsatib o'tamiz. Chunki xalqqa ko'rsatib bermasak, xalq bizga ishonish qiyin bo'lyapti. Hozir zapchas magazinimizni, o'zimizni avtosalonimizni zapchas magaziniga kelib ichiga kelganmiz. Bir boshdan hammasini obzor qilib beramiz va bizga eng ko'p qaysi savol tushyapti, o'sha savolga javob beramiz. Ichkariga kiramiz. Assalomu alaykum. Mirjahon, yaxshimi uka? Sog'lig'ing yaxshimi? Charchamayapsan? Xo'p, hozir bizdagi asosiy muammo shundaki, oldin faqat jak passajirniga bo'lardi. Endi gruzoviga savdosi o'tganimizdan keyin faqat bitta savol beriladi. 90%, 95% savol shundan iboratki, bunga ehtiyot qismlari bormi, zapchaslar bormi deydigan. Shu savollarga oydinlik kiritish uchun sana oldinga keldik. Tanishtirib o'tamiz. Mirjahon bizni nima deydi, China Motorsni glavni shu zapchaslar bo'yicha shug'ullanadigan glavni odamimiz shu. Shu kishini magazinlardan hamma joyga tarqaladi. Shu savollarga keldik, shu savollarga bevosita o'zing javob berishing kerak. Xalq bizni kuzatyapti, xalq bizga befarq emas. Shu uchun vaqtingni ajratasan. Malaka. Xo'p, hozir bizda nimani zapchaslari bor va nimani ko'rib turibmiz? Xo'p, hozir aka bizning do'konimizda jak avtomobillarining deyarli 80-90% doimiy ketadigan zapchaslari bor. Ya'ni jak deganda ham jakning qaysi modellari? Jak M3, jak M4, jak Sunray, G7, G6, jak X200, undan tashqari jakning pikaplari bor, T6, T8lar, jak S5. Tak. Xo'p, bitta savolim bor-da endi. Buni qo'pollikka olmagin. Hozir hammasini aytib o'tdikni men bilaman. M3, M4 ni biz где-то bir 4-5 yildan beri sotib yuribmiz. Uni zapchas bo'lmasligi u tushunib bo'lmaydi. Endi jak X200 yaqinga boshlamiz. Jak X200 dan nimang bor? Shuni bir real ko'rsatib bilasan? Albatta aka. Keling motor qismidan boshlaymiz aka. Men ko'rsataman. Motor. Ha, motor qismidan bizga X200 uchun nimalarimiz bor? Davay, ket qayerda? Ha. Bu tomonda joylashgan. Xo'p, mana shu tomondan boshlaymiz. Manzilga to'g'ri kelamiz. Birinchi jak X200 dan boshlaymiz. Xo'p. Aka siz hozir qaltis savol berib ushlamoqchi bo'ldingiz. Men bir boshdan ko'rsataman. Xo'p. Birinchi o'rinda aka mana bu jak X200 uchun portionlar aka. Zavodskiy portionlar. Ochib ko'rsatamiz. Mana. Ichida palitsalar bilan. Mana bu portion deyilar ekan, bu nima deydi bu? Xullas kalon portion ekan mana. Mana kodlargacha yozilgan zavodskiy portion. Ikkinchi nomerli portioni bu ham bo'ladi cho'qa. Shu yerda xullas kalon shu tegilmaymiz. Tak. Bu bor. Birinchi savol. Endi hammasini bitta-bitta ochib ko'rsatib o'tirmaymiz. Men bitta-bitta aytib ketaman. Motor uchun nimalarimiz bor? Ha, buni bu yoqqa qo'yamiz. Bu ketib portionlar. Zubchatirmen komplektlarimiz aka. Bu ikkinchi sort. Ikkinchi sort zubchatirmen komplekt hisoblanadi. Ya'ni motorning rementi. Zubchatirmen natijachilari bilan. Bu komplekt. Ha. Tak, bu ikkinchi sort degan nima degani endi bu? Bu zapchaslar asosan aka 3 xil bo'ladi. Original zavodskiy zapchas bo'ladi, ikkinchi OEM zapchas bo'ladi va uchinchisi podходящий, ya'ni aftermarket deyiladi. Podходящий qaysidir mashinaga tushadigan bo'lsa, juda ham uchinchi sort, uni tavsiya qilmaymiz hech kimga. Bizda asosan original zapchaslar va ikkinchi sort OEM zapchaslar keltirib qo'yganmiz, so'raydiganlar uchun. Xo'p, zubchatirmen komplektlarimiz, nabor prokladkalarimiz aka. Xo'p, krishka prokladkalarimiz, mana bunaqa kolsalarimiz. Ha. Tak. Endi Kolsalar aka. bizni mijozlar ochiqni aytaman, xafa bo'lmaysiz, men tushunmayman, lekin maksimal darajada ko'rsatib beraman. Bu aka, bu boshqa mashinaniki, mana bu jag X200 ni golovka prokladkasi. Motorniki. Golovkaniki. Ha, golovkani prokladkasi hisoblanadi. Xo'p, bu yerda starterlarimiz bor aka. Mana bunaqa porshni ushlaydigan gilzalarimiz bor. Tak. Xo'p, zavodskiy turadigan pompalarimiz bor va dinoy nasos. Pompalar bor aka. Xo'p, hozir u tomonga o'tib ko'rsamiz, motor. Mana bu nima bu? Mana bu. Bu aka karter, maslini karter bu. Maslini karterlar hisoblanadi bu. Tak, mana bu narsani tanib qoldim. Buning ichida antifriz bo'ladi. Bu bunaqa turadi. Antifriz mana bu
Короче, bor xullas. Bu aynan hozir aka Jag X200 niki emas. Jag X200 niki ham bor. Bu tomonda turibdi. Hozir buni ko'rsan. Bu Jag M4 mashinamiz uchun. Startlari bor aka. Xullas, Mana bu nima bu? bu опорный disk aka. Ha, bu ballonniki, ha? Ha. Bu ballonniki. Bu опорный disk, bu tormoznoy disk ham deyiladi. Ha. Kalotka ushladigan tormoznoy disk. Endi mana bu yoqqa o'tsak aka, mana bunaqa original klapanlar. Ha, mana. Klapanlar. Bu mana qarang, bu haqiqatdan ham original degan Jackni emblemasi bor, chunki Xitoy Xalq Respublikasida Jackni brendi asosida faqat Jackdan boshqa hech qaysi ishlab chiqara olmaydi. То есть Jackni poddelkasi yo'q. Ana shuni aytmoqchiman. Endi yana bitta narsasi bor aka, hozir ko'pchilik aytishi mumkin, ha, bunaqa zapchastlar hamma joyda bor. Bizga mayda juda salliklar ketib qolsa, to'p berib bilasizlarmi? Albatta unaqa aka mayda juda salliklargacha bor bizda. Motorni salliklari, mana bu yoqda yana salliklar. Xullas aka, salliklardan, motor zapchastlardan umuman ma'lum bo'lmaydi. Tak, xullas kalom men aytmoqchi bo'lganim, ana bu mayda detal, ochiqni aytsam, haqiqatdan ham men endi buni faqat shu ichida yurgan odam biladi. Ana bu odam shu ichida yurganligi uchun ana shu mayda detal bor deb o'ylamagandim. Qoyillik. Rahmat. To'g'ri aka. Bu uchun respekt. Gap bo'lishi mumkin emas. Maksimum harakat qilamiz. Xudo xolasa zapchastlardan ma'lum bo'lmaydi. Keling endi men sizga ko'rsataman. Bizga kuzovnoy zapchastlarimizdan Asosiysi shu bamper shulardan bormi? Hozirgi kunda ko'pchilik qidirib yuribdi. Endi yo'lda yuramiz aka, baribir hammamiz aytib bo'lmaydi. Bamperlarimiz tayyor kraskalangan, shuni olib qo'yishadi bo'ldi. Qaysi mashinaga bu? X200. Tak, azizlar, bitta narsani aytib o'tay. Yaqinda bizni mijoz bilan bo'lib qoldi. To'g'ri, siz chiroyli haydashingiz zo'r, qonun qoidaga amal qilib haydashingiz mumkin. Siz avariya qilmasligini, DTP bo'lmasligi mumkin, lekin sizni kelib urishlari mumkin-da. Bitta mijoz bilan aynan shunaqa bo'lib qolgan. U normal yurgan, unga kelib soldilar. Mana, pожалуйста. U mijozimiz ancha joyga yugurdi, boshqa qildi. Lekin 2 kundamli 3 kunda topib berdik. Endi bundan bu yoqqa muammo yo'q ekan. Mana keltirib qo'yibdi. Men ochig'ini aytaman, o'sha mijoz kelgan paytda, mijoz asabiylashib yurgan paytda men o'ylagandimki, yo'q, bizda shu zapchasi yo'q ekanmi desam, yo'q, unaqa emas ekan. Endi bemalol kelishingiz mumkin, murojaat qilishingiz mumkin. Yana nimalar bor? Keling, bu tomonda ko'rsatamiz. Xo'p, Jag X200 uchun aka zavodskoy radiatorlarimiz. Radiator. Ha, zavodskoy radiator. Ko'rsatib bilamiz, ko'rsata olmaymiz. Bemalol aka. Mana bu ochiq. Ha, buni ham ochib ko'rsatib bo'ladi. Ba'zilar o'ylashi mumkin, bu birinchi ko'rsatgan Jag brendiga e'tibor bering. Sistema. Lopislarmi, nima deydi buni? Difuzor. Barchasi aka original. Mana bu yoqda detalni o'ziga kodlarigacha bor aka. Ha, yo'q, gap yo'q. Respekt. Zo'r, super. Xo'p, Mirjahon, yana bitta asosiy savol. Buni stop ko'zlari bormi? Stoplarimi? Orqa ko'z, oldin ko'zlaridan bormi? Mana suragan stop. Original oldda ekanimiz. Mana. Azizlar, xullas kalon, men nima demoqchiman? Jag X200 bo'yicha bundan keyin muammo bo'lmaydi. Detallar bo'yicha. Agar sizga misol uchun kattaroq detal kerak bo'lsa, korobka, motor kerak bo'lsa ham uni tashkil qilish muammo emas, ha? Yo'q, endi asosan ketadigan narsalarni aka xudo xolasa o'zi 70-80% bor X200lar uchun. Endi u korobka, motorlar ketishi endi Jagday ishonchli mashina uchun u juda qiyin masala. Ya endi umuman aytaman, endi yangi sotilgan mashina где-то bir 2 yil, 3 yildan keyin baribir bunga ehtiyoji bo'ladi. O'sha paytda tashkil qilish muammo emas. Ungacha aka xudo xolasa motorlarni, korobkalarni nalichga keltirib qo'yamiz. Chunki u paytga kelib, o'sha mashina remontga kerak bo'lganda, chunki bular ishlaydigan mashina, yo'lda yuradigan mashina keltirib qo'yamiz. Tayyor, misol uchun motor ketib qolganda ham yoki bir narsa bo'lib qolganda ham sirazi almashtirib ishga chiqadigan qilib tayyorlab qo'yamiz aka. Xo'p, mana bu yerda aka X200 ni buni ham biroz aytib o'tishimiz kerak. Mayda juda rezinkalari. Hadovoyni rezinkalari, hattoki yana bakni kirishkalarigacha bor aka. Mana onasini ham shunday shu qonimni ichivardi ba'zi klientlar bor. Xo'p, mijozlarga aytib qo'ymoqchiman. Buni qanday ochib yopiladi? Shuni bir kalit bilan tiqasiz, buraysiz, ochiladi. Zapravka qildingiz, keyin qaytib qo'yasiz, keyin tiqir tovush chiqaradi, tiqir qiladi. Keyin kalit bilan buraysiz, keyin tortasizda. Shuni yitirgangacha bizni bo'ynimizga qo'yganda. Endi men mijozdan xafa bo'lmayman, oddiy xalqdan xafa bo'lish kerak yo'q, lekin u aytadiki, "Men salondan olgan paytim kirishkasi yo'q" deydi. Shuning uchun endi buni ham yechimi topildi. Azizlar, bor mana.
Chisti original Jackni emblemalar bilan birga. Xullas kalon kirishkadan muammo yo'q ekan. Bu uchun rahmatlik. Faralar aka original Jack emblemalari bilan. Ko'zlari. Ha. Va yana bitta zo'r narsa keltirib qo'yganmiz. Hozirgi kunda mashinalarga bokovoy oynalarda, yon oynalarda asosan sinadigan narsa ularning oynalarida aka. Bokovoy oynani o'zi sinmaydi. Ichidagi oynasi. Ichidagi oyna sinadi. Shu kichkina aka oynalargacha keltirib qo'yganmiz. Buni ham bemalol ko'rsatangiz bo'ladi. Tushuntirish oson bo'lishligi Bu uchun tagdagi qismi zerkala. yon oynaning ichkaridagi zerkalasi. Zerkala. Bu tagdagi qismlari bilan Ana bu komplekt bo'ladi. Xullas kalon bu yoq mana bunday turadi bu. Usti kattasi bo'ladi. Bu esa pastini ko'rsatadigan. kattasi ham bor ana. Qavariq oyna. Bor. Haqiqatdan ham Bemalol ko'rsatsak bo'ladi. bizga bir ikkita mijozlar chiqqan edi. Shu oynasi nima qilsam bo'ladi deganda biz aytgandik o'sha paytda. Bu darajaga bor deb o'ylamagandi. Mana bu katta qism oynasi aka. Mana bu katta qism oynasi. Bemalol ko'ngilni to'q qilib kim mashina olmoqchi, bemalol olsangizlar bo'ladi. Xudo xolasa zapchastlar muammo bo'lmaydi. Bu yoqda biz bormiz. Xudo xolasa maksimum zapchastlarni hal qilib beramiz. Mayda chudda mana bunaqa brizgaviklargacha olib ketirib qo'yganmiz aka. Mana mana brizgavik ham keldi. Brizgavik pastdagi krelni pastda bo'ladi. Loy, qor uchmasligi uchun. Bu oldi brizgaviklari. Bor. Ha, bu yerdan orqa brizgaviklari ham bor. Bu уже полный podkrelniy ekan. Ana bu lekin orqasi zibor bo'ladi. Azizlar, Jack X200 sotib oldingizmi? Mana bunga kelganga qizg'anmang iltimos sizdan. Bu nima deydi? Kuzovni chirishini oldini oladi. Shu bilan birga bu ancha narsani himoya qiladi. Tosh boshqasi uchishini himoya qiladi. To'g'ri antikorroz bilan ishlangan, lekin bu bilan ancha umr xizmat qilib qoladi. Bu uchun lekin rahmat sizlarga. Xo'p, Xudo xolasa X200 uchun aka zapchastlar muammo bo'lmaydi. Bu o'zim ko'rsatganlarim zapchastlarimizni atigi bir qismi. Endi hozir videoda juda ham ko'p narsalarni ko'rsatib o'tsak, qiziq bo'lmay qoladi. Hamma narsa ko'rsatak ham qiziq bo'lmay qoladi. Atak X200 uchun aka ходовой deysizmi, motor deysizmi, kuzov deysizmi 70-80% bor. Hozir bojxonada bir qism yuklarimiz yo'lda, bir qismi endi o'z Xitoyda bayram boshlangan, zakazlarni berib qo'yganmiz. Yana bayramdan keyin kirishni boshlaydi. Siz aytganda motor, korobkalar, kardanlar, zadniy most, diskalargacha aytib qo'yganmiz. Mayda-chuyda zapchastlargacha xudo xolasa keladi. Yana aytamiz, bu bizdagi hozir glavna bo'lib turibdi, aytib o'tdilar. Zakazlarimiz bor dedilar, yana qayerdadir bor, yana terminal, bojxona terminallarida, boshqa dedilar. Xullas kalon bizni muxlislarimiz, aniqroq bizni mijozlar zapchast bo'yicha muammo yo'q. Ko'nglingizni xotirjam qilavering. Qanaqangi pastda nomerlar bo'ladi, aloqaga chiqasiz. 24 ga 7 ish soatiga e'tibor bermang. 8:30 dan kechqurun 8 ga unaqa gap yo'q. Bo'laverayman, telefon qilasiz. Maksimum javob beramiz. Ta'minlab beriladi, muammo yo'q. Xullas kalon shunaqa, agar sizga qanaqangi zapchastlar kerak bo'lib qolsa, aloqaga chiqing. Bolalar, misol uchun bo'lmagan zapchastni necha kunda keltirib imkoni bor. Endi aka zapchastni ob'yomiga qarab biz harakat qilamiz klientga maksimum arzonroq kelish uchun. Misol uchun mayda-chuyda nimadir narsa bo'lib qolsa, misol uchun keling deylik, mana shunaqa narsa yoki maksimum 50-60 santimetrgacha bo'ladigan narsalar bo'lsa, ob'yomi. Ularni aviya dastavkada 5 kundan 7 kungacha keltirib berib bilamiz. Arzonroq tushadi. Bir hafta. Aviya dastavkasi ham. Ba'zi bir narsalar bo'lsa 70-80 santimetr katta bo'lib ketsa, shu aviyada ob'yomga uradi. Narxi zapchastni o'zidan oshib ketadi. Agar kimgadir o'sha narsa zarur, menga mayli keltirib ber deydigan bo'lsa, keltirib beramiz, muammosi yo'q. Yo'q, mayli men kutaman, 15-20 kun desangiz agar, yo'l bilan chiqarib beramiz, maksimum arzonroq qilib keltirib berishimiz mumkin. Xullas kalon variantlar bor ekan, hech qanaqangi qiyinchilik yoki xavotirga tushib qoladigan narsa emas ekan, azizlar. Bemalol telefon qilavering. Bizda bor. China Motorsda qoling, China Motors xalq tanlovi. Xullas kalon o'zingizni asrang azizlar. Xullas sifati borasida kelganda ham solishtirsa bo'ladi. Любой joy bilan solishtirib, bemalol keyin tanlov qilsalar bo'ladi. Bizning o'zimizda ham har bir zapchastni bu ko'rsatganimizda 2-3 xil turlari mavjud. Faqat narxni emas, sifatni ham solishtirish kerak. Bemalol solishtirib, keyin xarid qilib olsalar bo'ladi. O'zimizda yo'q narsalarni ham siz aytgandek 5 kundan 15-20 kungacha yetkazib berib bilamiz. Yana bitta narsani aytib o'taman, bizda dastavkalarimiz pitaklargacha bepul. Yoki kimdir taksi jo'natsa bo'ladi yoki o'zimiz bemalol pitakgacha chiqazib beramiz. Bu viloyatdagi muxlislar uchun ekan. Shunday. Chiqazib beramiz. Muammo bo'lmaydi. Xudo xolasa xizmatdamiz aka.
nima zapchast kerak bo'lsa bemalol aloqaga rahmat. chiqaversinlar. Xursand bo'ldik, lekin haqiqatan ham bunaqa narsani ashushinani his qilishni o'zi boshqacha bir dunyo. Rahmat, umrlaringizdan baraka Gap yo'q. topinglar. Charchamang aka.